Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika'da avtomobillarning yangi avlodlari ustida chuqur izlanishlar ketmoqda. Maqsad yonilg'ini tejaydigan, tabiatga kamroq zarar keltiradigan va arzon mashinalar ishlab chiqarish. Yaqinda Washingtonda o'tgan musobaqada 3 avtomobil g'olib deb topildi. Mukofot 10 million dollar. Ko'rib turganingiz fantastika kinolardagi mashina emas. Maqsadimiz arzon, kamxarj va bir paytning o'zida pishiq mashina yaratish. Ron Servin va uning guruhi taqdim etgan avtomobil dunyo bo'ylab ayni turdagi 136 nomzod bilan kurashdi. Musobaqa sharti yonilg'i tejaydigan, ixcham va har tomonlama xavfsiz mashina ishlab chiqarish. To have an impact on the world. Biz yaratgan mashina nafaqat benzinni ayaydi, balki chiroyli va arzon. It has to be cheap. Qator sinov va tekshiruvlardan keyin g'oliblar aniqlandi. Eng yuqori baholangan 3 mashina katta sovrinni bo'lishib oladigan bo'ldi. Ron Servin yutganlar orasida. Ishonish qiyin deydi u. Bu bizning 2 yillik mehnatimiz mahsuli. Shuncha qilgan harakatimizga bir kunda baho berib siz g'olibsiz deyishganda quloqlarimga ishonmadim. Servinning komandasi yaratgan 2 kishiga mo'ljallangan mashina bir yurganda to'xtamasdan 240 km masofani bosishi mumkin. Ketadigan quvvat bahosi atigi 1 dollar. Avtomobil narxi 40 ming dollar atrofida. Shvetsariyalik ustalar olib kelgan mana bu mashina ham sovringa munosib deb topilgan. U ham elektr toki bilan yuradi. Motori esa mototsiklniki. Savdoga kelasi yili chiqishi mumkin. Taqriban 100 ming dollar. Uchinchi g'olib esa Edison guruhining etanolda yuradigan mashinasi. Bu lovning bahosi 20 ming dollar. Brad Jagger mashinaning tuzilishi va dizayni ham katta rol o'ynaydi deydi. Mashina yengil va xushbichim bo'lishi hamda ekologik talablarga javob berish kerak. G'oliblar endi investor qidirish bilan band. Ularning maqsadi ko'chalarni yaqin kunlarda shunday mashinalarga to'ldirish. Elizabeth Lee, Akmal Ziyo, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.